Hurmatli do'stlar, issiq turpoqqa tushish tadbiri to'g'risida gapirmoqchi edik. Issiq turpoqqa tushish bu ham davolashning bir turidir. Issiq quruq davolashga kiradi. Tabobatning qoidasi bor, kasallik o'ziga qarama-qarshi narsa bilan davolanadi degan. Ya'ni o'ziga zid narsa bilan davolanadi. Turpoqning mizoji issiq quruqdir. Unga qarshi bo'lgan xol sovuq kasalliklar va sovuqdan bo'lgan ko'pgina kasalliklarni davolash uchun bu naf beradi. Ayniqsa bu qumga issiq turpoq, issiq qumlarga tushishning foydasi, demak, bo'g'im og'riqlari, bel og'riqlari, reumatologik kasalliklar, xo'p, nerv shamollashi, xo'p, radikulit kabi kasalliklar, tomir shamollashlari, suyaklarni zaxlab, paylan zaxlab ketish kabi holatlarda ayollarni, demak, bachadon va tuxumdonlarida surunkali yallig'lanish kasalliklarida, erkaklarni prostatit kasalliklari va juda ham ko'plab kasalliklarda foyda qiladi. Demak, bunga qarshi ko'rsatma esa qon bosimining yuqoriligi, homiladorlik, oy ko'rish, ya'ni hayz ko'rish vaqtlari kabi holatlar va yurakni jiddiy kasalliklari bunga qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Tushish tadbiri to'g'risida xalqda ko'proq kelgan bu narsa yoz chillasida issiq turpoqlarga ko'milinadi. O'sha vaqtda boshiga bosh yopiladi, qumproq ko'krak qafasigachon, yurakkachon ko'miladi. Bir qancha vaqt muddat yotiladi, 20 minut, yarim soatgacha. Ba'zilar ko'proq yotadi. Undan so'ng 2-3 kun davomida suv bilan, demak, muloqot qilmaslik kerak bo'ladi. O'sha odam uzrli bo'ladi. Ya'ni sovuq suvga, ayniqsa sovuq suvga qo'l oyoqni yuvish, tahorat qilish qattiq taqiqlanadi. Qizib turgandan so'ng, demak, soyada o'tirish, shabodada o'tirish, chiqib qo'yish, muzdek narsa yeb qo'yish kasallikni tana ilvillab qizib turgan vaqtda battar og'ir holatlarga olib kelib qo'yishi mumkin. Xudo shifo bersin. Sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Xo'p, endi bu issiq qumlar yurtimizda juda ham ko'plab joylarda bor. Mana misol uchun Buxoroda Hojiyubon, Zafarobod, Nurotada Mushkan qumota, xo'p, Qo'qonda Bo'stonbuva, Andijonda Bog'i Shamol, har bir joyini o'zini qumlari, turpoqlari bor va xosatan dala joylarda oftobda bir necha marotaba issiqda bu infeksiyalar o'lib ketadi. Dala joylar bo'lsa, o'sha joylarda ham oyalang yurish, turpoqlarga ko'milish juda ham katta foyda qiladi.